Tak, az obuna çıra 2016 yılda işlep çıkararlı gen. 2009 oldu yenge Vips'ke bulgam. Hyundai Star X'ekeler, bana kuruyorlar. Mitsubishi 90. 7. yılda işlep çıkararlı gen de bana. Mikro avtobüs ekeler, Tayyor. 2019 yılda işlep çıkararlı gen. Lada? Toshkent Motors'ta juda katta yangi. Bundan tashqari Toshkent Motors'ta mikroavtobuslardan Jack Sanre 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jack Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jack M-Tor 11 o'rindiqli va Jack M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud. Ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rsangizlar, Gurzova texnikalar, Spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan Faf, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. Xo'p, azob bo'lmachilar, 2009 yilda ishlab chiqarilgan Carnivalimiz ham bor. 2010, buni ham ko'ringlar, chakalar, Kia Carnival. Mana holat. 2010. Propanmida aka bu? Sararka. Sararka? 22 yilda ishlab chiqarilgan. Stariya akalar. Hurmatli obunachilar, Farg'ona mashina bozoridamiz. Albatta Kia Carnival, Hyundai Star X so'raganlar bo'lsa, Hyundai Stariyalar ham bor. Albatta iloj borsa sizlarga ko'rsatib o'tdim. Ma'qul kelib qolsa, qo'ng'iroq qilib bemalol kelishib olsangiz bo'ladi. Aslida nomer qoldirib ketyapmiz. Har bittasini nomerini aytib ketyapmiz avzur davomida. Endi qaysi bir ma'qul kelganiga aloqaga chiqarasizlar. Sağ olun. Sof Savdo internet magazinde yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobilda soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobilda 15 kilo uchun vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobilda 100% xalos bo'lmoqchi. Gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligingizga muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishidan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metro orqali dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Hurmatli obunachilar, albatta Farg'ona mashina bozoriga yetib keldik. Farg'ona mashina bozoridan mana bunday markalarni ko'rsatib boramiz. Qaysi biri ma'qul kelsa, ana shunga aloqaga chiqarasizlar bemalol. Starex so'raysizlarmi, Kia so'raysizlarmi, Carnival so'raysizlarmi, hammasidan ruxsat berganlardan olib boshlaveramiz. Bugun haftaning yakshanba kuni 10 noyabr akalar, video boshladik. 23 bu? 22. 22 yilda ishlab chiqarilgan Stariya akalar. Har doim har xildan ko'rsatyapmiz. To'g'rimi? Nimasi bor endi buni? Ayblari nima endi buni? Aybi yo'q. Aybi yo'q. Yangi. Qancha yurgan yangi bo'lsa qani? 137 ming. Ha, hali bu yurgan ekan u. Hoja yaxshimisiz? Xo'p. 137 ming yurgan. Koja sidina, barlari bor, monitori, tepasida ham monitor bor, rollari, airbaglar bor, multiroll, cruise control, palasadachik, hammasi bor. Avtomatni masini qaranglar, knopka ekan. Sidina sotadi, istadi regulovka bo'ladi, bemalol xohlagan tarafga regulovka qilsangiz bo'ladi. Mana ko'rinishlari. Motori zavodskoy propan, ha? Zavodskoy propan. Bo'ldi. Mana. Sidinalar aylanadi buni. Bemalol aylantirsangiz ham bo'ladi. Yana bir qador sidinasi bor, ikkita qiz sidinasi bor, biz kengroq qilib tinch qo'ygan. Bitta bir qador sidina bor. Bo'ldi, o'rtasida sidinasi ham bor ekan. Yana bir qator, ha? O'rtada emas, yana bir qator bor. Buni og'ida bor, orqasida bor-da. 220 voltlari bor. Mana. Istadi, sovutadi. Istadi, sovutadi. 220 volt ham bor mana. Ya, bo'ldi, ko'rinib turibdi. Bo'ldi, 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 aka, hop. Mana. Elektrikchi bu yoq ham. Tegmaymi? Tak. Polni elektrisk tepalari. Bu zavodskoy ham mana bu nimalar ham. Zavodskoy. Faralar qilinglar. LED diod bormi? Oqdi endi bular, ha? Mana zarni kameralari bor. Paktronik bor. Mana balon holatlari. Yaxshi ekan holati. Bo'ldi. A? Balona? O'ziniki emasmi? Bo'ldi. Orqasi ham qizidimi buni? Orqasidan ham mana. Ha. Yo, buni orqasi. Yo, yo, ular simaydi. Simaydi, ha? Simaydi. Bo'lardi. Mana bu sidinasi ham elektrik ekan. Mana ko'ringlar. Sovutadi, istadi burga. Mana chunki bu yoqdan boshqarasi bunikini. Tak. Stariya so'raganlarga. Qani ochinchi buni?
3.5 mi bu? Tak. Propan mı bu zavatskoy? Zavatskoy propan. 12 ta propan incha 100 ga. 100 ga 2 ta rasot qiladi. 2 tur bazmi bu? 3.5. Yo'q, 3.5. 3.5 mi? Nech pul narxi? 37.000 deyapsiz. 37.000? Ha. Kami bormi? Kami bor. Qancha? 30.000 mi? Endi gaplashlar telefonda. Kelishilaveradi. Bir 20 ming puli bor kelsa, qolgan kelishib olasizlar-da, to'g'rimi? Telefon qilsang endi gaplashamiz. Kecha kelishib qolsanglar ham berib yuborasizlar ham, ha? Bo'lar, ha? Telefon nomer. 99lik 997 6860 raqamiga chiqishaveradi. Mana holati. Boshqa yo'q bunda? Men portr bor. Sot. Tak, aziz obunachilar, 2006-yilda ishlab chiqarilgan Kia Carnival, nima deydi bu narsa? High limuzinidan mana. Ko'ringlar, hozir ichkarisini ko'rsataman, mana shunday dahshat. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilinglar. Uzoq yo'llarga ham, oilaviy bir nimaga qatnashsangiz ham bo'laveradi bunda, ha? Qanchaga qatnasa bo'ladi bunda? Turist kompaniyalar bilan ishlasa bo'ladi bemalol. Mana ko'ringlar, monitori, avtomat korobka, multirur, pedal manbada oyog'ingiz yetmasa bu yerdan knopka bor, yaqinlashtirsangiz bo'ladi. Elektronika signallari bemalol bu yerdan regulyovka qilsangiz bo'ladi. Bakovoy qulflash. Endi qolgani orqada ekan. Bardi ham ko'ryapsizlar, zakasi bor, o'ta katta ekan. O'zinikimi bu? Hali demaydi. Ha, murla hali deniga ham bor. Orqasi ham mana elektronika, avtomatik ochiladi. Signalsiga bir e'tibor beringlar, o'ta yumshoq. Endi mana tepalarini ko'ringlar. I+ bu yoqda televizori ham bor. Televizor ko'rib ham ketilaveradi. Hali deni bor. Signal aylanadimi bu? Yo'q, aylanmaydi. Aylanmaydi ha bu, ha? Tak. Bu uzunidan ekan, ha? Uzunidan ekan akalar. Orqasida ham 3 xonasi yaxshi. Ha, orqasida ham joy bor. Xohlasangiz propan qo'yib olsangiz bo'ladi, bir deydi bir 100 talik propan qo'yib olsangiz yoki 20 talik propan qo'ysangiz ham bemalol tushadi. Xohlasangiz mana shu holatda sizlarga yotsangiz, tekis joy bo'ladi. Yotadi-a bu. Mana. Tepalarda chiroqlari yonadi. Vashim konkret. Endi bitta chiroyli qilib nima qilib olsa bo'ldik, ha? Ha, o'sha shunaqa ekan. Ha. Chiroyli qilib, ha? Ana, bu yerda ham knopkasi bor. Nasi ham bor. Stakanchik. Ha, stakanchiklari ham bor. O'tirib, hali nonushtasini yaqib ketsa. Stakanchiklarigacha bor ekan. Sizdan sal ko'tarilganda, ha? Mana buni qarang, vobshe bu, ha? O'ta yumshoqda endi bu degan, ha? Mana qaranglar, televizor. Televizor ilib qo'yibsiz bunga. Televizor ilib qo'yibdi. Signallar qiziydi akalar. Endi bitta motorini ko'rsatib boramiz. Motori qanaqa bunaqa? Salarka motorida turibdi. O'zini salarka motorida turibdi. Rasxod qanaqa endi buni? 10-12 ta rasxod qiladi salarka motorida. Bo'laveradi. 10-12 ta. Bu nech pul qilib beramiz endi? 12.000. Kami bor. Nech pulni ko'rdi? Narxlinga yo'q, 12 dan tushib beramiz, kelishamiz. Telefon nomer 93lik 641 38 36 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bundan tashqari yana bor. Buni yili necha? 2009. Oldi yangi Vipska bo'lgan Hyundai Starex akalar, mana ko'ringlar. 3.6 benzin motor qo'yilgan. Ha, benzin motor qo'yilgan ha bu. 3.6. 3.6 mi bu motor ham? Turunchi paketini propani bor, 265 talik. Nasipasiga qatnagani. Propan, ha? Bo'ldi, 4-chi paketini ekan. Mana. Chek kutib berishga ham beraverasizmi? Mana. Mexanika. Bitta korobkasi bor, qo'yib qo'yishadi. Sizlarga qiziydi ekan, monitori bor ekan. Mana ko'ringlar. Mana. Oxirgi qatori ham bor ekan, ha? Mana qo'shimcha qatori ham bor. Mana ko'ringlar. Obox сразу obchi qo'rib shekillar buni. Dokumenti mikroavtobus. Ha, dokumenti mikroavtobus. Minivan qilib beriladi deganlarga. Qilib beraveramiz, ha? Bo'ldi. Persipan tortadi. Persipan tortadi. Bo'lardi. Persip totsangiz ham bo'ladi.
Agar mabodo mikroavtobusdan million qilayotgan bo'lsangiz, o'rtada sedina bu yoqqa kelsa, mana bu jichadan qilib boradi, shunda bu yoqda joy qoladi, ha? Anchagina joy qoladi, somka-pomka qo'ygani ham. Xullas, ancha joyi bo'ladi. Persep tortaman deganlar bo'lsa, mana mana shu holatda persep tortsangiz ham bo'ladi. Arslar bilan yursangiz ham bo'laveradi. Sastat yig'ib yuraveradi, ha? Kalonkalar ulab bo'laveradi. Mana. Bu yurgani qancha aka buni? Yurgani. Mana. Ko'rinishlar. Uch yuz mingga yaqin yurgan, ha? Narxi qancha endi buni, hoja aka? Motor yangi qo'yilgan o'zi endi. Aha. Motor probega oz lekin. Aha. Narxi 16,5 ming. Narxi 16,5 ming. Kami bor. Narxi qilgan buni? Yo'q, buni ham qilishmadi. Narxi qilingan yo'q, ha? Nechta atrofida chiqsa olida qoladim aka. Munchasini berib qolganini cha kutib ham beraveraman deysiz. 50% bo'lsa. 52% bo'lsa, qolgan kutib beraverasiz. Sizga 8000 pul bo'lsa, kelishaverasiz, ha? Bunga ham telefon nomer 93'lik 641 38 36 raqamiga chiqarasizlar akalar mana. Mitsubishi 97-yilda ishlab chiqarilganda mana. Mikroavtobus akalar tayyor, ishlab yurib turibdi aka, ha? Yoqilg'i nima bunda? Metan propan. Metan propan akalar. Mana, metan propan ham uzun. Ko'ringlar. Magnitofonlarigacha bor. Yurgani shumi aka? Ha, yurgani 303 km. 303 ming yurgan. 303 ming plus minusi bor. Mana. Ko'ringlar. Mana. Radnoy kraska 20% bor xolos kraska. Kraska 20%. Qolgan joyi radnoy, ha? Mana. Ochiladimi bu tarafdan? Motor qanaqa? 2,5 mi aka? Zavodskoy bunday porterda motori. Zavodskoy propan. Zavodskoy propan metan qo'yib olgansiz, ha? Bo'lardi. Necha o'rindiq bo'ladi endi bu aka? 12 o'rindiq. Obshiy 12 o'rindiq bo'ladi. Mana oldidagi bilan, ha? Shofir bilan 12 ta. D kategoriya bilanmi shunda? D kategoriya. D kategoriya bo'lar ekan. Oladigan inson bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Motor korobka, hadovoy taraflama muammo yo'q, ha? Bo'ldi. Nechi pul? 5,5. 5,5. Kami bor. Nechi pulga berib yuborasiz naqd pulga? 5ga berib yuboraman. 5ga berib yuborasiz. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 670. 670. 8310. 8310 raqamiga telefon qilaverasizlar, akalar. Qayerda kuydi bu aka? Toshloqdagi. Toshloqda mashinasi ekan mana. Ha, mashina o'zingiz nomingizda. Metanda qancha yuradi deysiz? 250 km shahar ichida, dalnida 300 km. 250 km shahar ichi 300 yuradi dalnida. 300 yuradi. Bo'lardi. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilinglar. Mana mikroavtobus qatnayman deganlarga boshqa ish qilaman desangiz ham bo'ladi akalar. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Lada X-Ray Cross bu, ha? Kraskasichi? Oldida bor, ha? Taylantir ko'rsatib qo'yaman akalar mana. Ko'ringlar. Dehqonchilikmi boy? Mana. Tak, sizlarning orqasi ham qiziydi. Oldi ham qiziydi. Roli ham qiziydi. Roli ham qiziydi. Hozir bir boshda aytib o'tamiz. Yoqilg'i nima bunda aka? Metanmi? Gaz, benzin. Metani bor, ha? Metan bor. Metan bor. Mana ko'rinishlar. Oldi ham qo'shi. Mana bu yerdan qiziydi. Monitori bor. Bar. Mexanika. Metan bedi, ha? Nechtali bu aka? 90 tali. 90 tali temir metan. Tagida zapaska bilan. Xullas bor. Zapaska, dankrat, kulich, bulich bor ekan aka mana. Tak, endi bu yog'idan ko'ramiz. Diskalar o'ziniki, ha bu? Yo'q, bu qo'yilgan, ha? O'zini. Saka diski. Orqa, oldi, turuv sedinasi ham qiziydi akalar. Mabodo qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Narxini kelishtirib beradi. Buni ochib qo'ydim. Buni. Yurgani qancha endi aka bu? 137 ming yurgan ekan, ha? Ha, 137. Multirol mana ko'ryapsizlar. Ta, kurs kontrol.
Kim kontrol bor ha? Rolu qiziydi. Rolu qiziydi. Pastga tepaga ham bo'lar ekan ha roli. Pastga tepaga ham bo'lar. Mana 4-chi pakelingda metan akalar. Motor taraflar bilan problema yo'q, ha? Qadavoy korobka joyida. Nech pul? 9000. 9000 dollar. Kami bor. Qanchani ko'rdi aka bu? 9 dedik hali nima qilgan? Narx bo'lgan yo'q. 9 dan tushib berasiz lekin, ha? Yo'q, nima beraman. Bo'l, telefon nomeringiz? 90lik. 408 6924. 6924 raqamiga chiqaradi. Qayerdagi bu? Rishton. Rishtondagi, ha? Bo'ldi. Xo'p, azob bo'lmasinlar. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Carnivalimiz ham bor. Kaltasi ham-ku bu. Kaltasi propanmi? Metan. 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 O'zini motorimi? O'zini motoriga bo'lgan mana. Ko'ringlar. Traskasi chek. Traskasi bitta kirilovda bor. Bitta kirilovda bor xolos. Qolgan joyi yaxshi, ha? Qolgan joyi toza, radnoy. Ko'ringlar. Yurgani qancha buni? 390 ming. 390 ming yurgan avtomat. Konditsioner bor. Sidrasi qizimaydi ekan buni, ha? Lyuki yo'q. Sidra qizimaydi, rul regulovka bor. Bakovlar bekiladimi? Ha, kaltochkangiz, ha? Так. Urushnoy ekan bu yog'i ham. Krasoy. Nomingiz ham mashina aka? Yo, nomzod bo'laveradi, dokument. Ha, dokument bo'laveradi. Firma raqamdan chiqarib berasiz, ha? Chi? Mana. Skoch baloni bor. 100 talikmi bu? Qancha yuradi? 150, 160 yuradi. Dokumentidan olma yo'qmi? Bo'ldi. Jo'n metan qo'yib olsa ham bo'laveradi, ha? Ruxsati bor unga ham? Metanga ruxsati bor. Mana bu yoqlari ham ochiladi mana. Mana orqalari. Mana. Qancha qilib beramiz buni, aka? 7000dan tushib beramiz. 7dan tushib beramiz, kami bor. Bozor necha pul qildi? Endi so'rab-so'rab ketish. Hali narxiga yo'q. So'rab-so'rab ketilyapti. 7dan tushib beramiz. Aniq narxi qancha? Chitir 6 ga berasizmi? Kelishamiz. 6 atrofida chiqaraq, kelishaverasiz. Telefon nomer? 88. 88lik. 207. 207. 87. Xadovoy korobka, motor. Motorlar joyida, xadovoy ichishlari bor. Xadovoy ichishlari bor, bayda chida. O'shanga o'tib beryapsiz, ha? Bitta metan qo'y, metan deyman, metanni kuyib haydaveradi. Bitta metan almashtirib olsa ham bo'laveradi, to'g'rimi? Ruxsati bor-ku metanga. Xo'p. 2010. Propanmida aka bu? Saralka. Saralka dizel. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Kaltasidan ekan aka. Magaji bor tepasida mana. Mana. Kuja, avtomat, monitor, xullas hamma yo'q bor. Lyuki ham bor tepada mana. Ko'ringlar. Qiziqqanlar bo'lsa chiqinglar. Mana. Elektriski. Mana. Sidinasi aylanadi akalar. Qarama qarshi bo'ladi bir tarafga. Qarama qarshi bo'ladi. Yarim deganmiz aka, endi 8 ga tushdik. Endi? Ha. 8 ga berasiz endi. Endi ha, birralni qadr bo'lsa nima qilaveramiz? Naq pulga? Ha, yaxshi. Chipcha ham kelishaveramizmi? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz, ha. Kaltasi akalar, sidinasi qarama-qarshi bo'lar bir-biriga. O'tgan safar 8.5 bo'lsa beraman dedi, bu safar 8000 naq bo'lsa sotaman deyapdi. Mana telefon qilinglar. Tayyor mashina. Pul sarflamaysiz. Endi sararka bo'lgani uchun nechta rasud qiladi aka bu? 10 12 tacha. 10 12 tacha, ha. Qani bitta motorni ko'ringchi. 10'da 12 diye çeken. İlgazım an bas mı? Haa, ilgazsız bas mı? Bakın ton çıradı. Kılar mı 8 okusa? Sararlıke, rasgut. Sizden mi? 8 okusa. Avariye bulmagen, kalta yemmagen ha? Bu oldu. Bunları 8000. Şuna kan? Chipcha ham tushib berasizmi? Ha, o'tamiz, o'tamiz. Ha. Og'irishursa qardorlaringiz. Bo'ldi. 8 dan ham tushib beraman deyapti akalar. Yana telefon qilinglar. Endi qolgani o'zlaringa bog'liq. Telefon qilsangiz, salarga tanlamaydimi aka? Yo'q. Telefon nomer? 97lik. 813. 813. 55 52. 55 52 raqam chiqishi ura. Qayerdagi? Vat
Vadildi ki bu yama. Bol ordu. 2010. Prapa ne bu? 2010. Bunu yam koruyular çekiler. Kia Carnival. Ana, polat. O'tgan safar 14 ming deydi. Hozir yana tushibdi narx. 13 atrofida kelishaveramiz deyapti. Shunga bo'lganmi deyman bu? Tak, 208 ming yurgan. Chexollari bo'lgan mana. Avtomat, konditsioner, chexol, monitor, luki, xullas hamma yog'i bor. Elektrskiy ekan bu. Polni. Orqalari ham chiqib bo'ldi. Yana tortib qo'yamiz. O'z avtomatiga yopilaverar. Shunkasi bo'lgan. Tozami bu aka? Hayyasi. Sadi kamera bor. Ko'ringlar akalar. Kraskasi qanaqa aka tozami? Ha, asvijit bo'lgan. Udar yo'q. Udar yo'q, asvijit bo'lgan. Buni ham sidinasi aylanadi, ya'ni qarama-qarshi bo'ladi. Mana bu sidina, mana buni topsangiz mashina sidinamiz aylanaveradi. Bemalol. Mana. Zavodskoy propan. Hamma yo'q zavodskoy. Redüktörler yan zavatsı koy. Az bir şey bugün ağam kolas. Kaç akı verirsek ya? 13 bu sefer varız. Bu sefer 14 ile veremediyiz ha? 14 ile düş veremiz diye. Ha, şimdi real ne rakı vet koyduyuz ha? Evet. Tay orpa rapan, kaç yürü adı ki? 10-12 içeri rapan. Ne işte alık o? 75 tane. 75 tane, 10-12 içeri. Şimdi şu 500-550-600 euro rakam da. Bol telefon numara ki? 91'lik. 91'lik. 206. 206. 66-65. 66-65 rakamlar geç kurasla bana. Kayardı ki bu ki? Marulan. Marulan. Yetmiyor kasa çeşit çeşit. Geliş oran. Yetmiyor koyan geliş orası.